Mana biz so'zimizni boshida o'sha 90-yillarda hamma iymonga talpinib, islomga talpinib yaxshi amal qilayotganda agar shu badbaxt kiziblar chiqmaganda musulmon qanday edi, islomda edi va Allohning va'dasi agar iymon va amali solihda bo'lsanglar, men sizlarni yerda xalifa qilaman degan va'dasi bo'lib turdi. Mana hozirgi partiyalar maqsadi, birdan-bir maqsadi islomni qora qilish, musulmonchini jinoyatchi qilish va yoshlarni shu partiyaga kiritib, shu orqali qamoqxonalarga tiqishdir. Maqsadlariga yetyaptilar, ko'rib turibmiz-ku. Hizbiylar dinni yo'qotish uchun kelishdimi? Yo dinni yo'qotayotganlar mana shu din dushmanlarimi desa, olovdim, masalan, boshqalar ham tan oladi. Dinni yo'qotayotganlar din dushmanlari, shularni sababidan dushmanlik qilyapti deb aytadi-da. Ha bo'pti, Hizb ut-Tahrir yo'q bo'lsa, din dushmanlari dushmanchilik qasmida. Qiziq yerida yo'q bo'lsa qilmasmidi, men o'zi aytibdi, mustaqillikgacha bo'lgan. Hizb ut-Tahrir yo'q edi. 80-yillar o'sha SSSR oxirida kirib kelgan bo'lsin O'zbekistonga. Ungacha din rosa rivojlanib ketganmi? Bu 80-yillari Hizb o'sha kirib kelgan mahalda birinchi Hizbni shoh haligi dorislari shu Aloviddin Mansurlar bo'lgan. Shoh Muhammad domla ularga dars bergan rahmatulloh alloma shular o'qigan. Shular dinni buzgan odamlar ekan unda. Avval buzib keyin to'g'riladim deyotgan bo'lsa, endi bugungi kunda dinni buzayotgan, kurashayotganlar bilan ham kurashib tursin-da endi hali sababchi bo'layotganlar bilan kurasha olmasdan. Mayli shu odam sababchi desa, endi o'zining dunyo qarashida, yo'q, sababchi emas deb u odamni dunyo qarashini o'zgartirish menga yo sizlarga vojib emas u. Tushuntirib eslatib qo'yish har bitta musulmon haqida yaxshi gumonda bo'lgin deb. Hammamizga kerak, bitta menga emas. Lekin dinga qarshi kurashayotgan dushmanlar kimligini Aloviddin Mansur bilmaydimi? Amerika musulmonlarni bombalayotganini nima Aloviddin Mansur ko'rmaganmi umrida? Yo Rossiya Suriyada qirg'in qilganini, yo Birmada hammani qatli om qilganini Aloviddin Mansur eshitmaganmi yo ko'rmaganmi? Nima Birmadagi musulmonlarni Hizb ut-Tahrir borib qirdimi? Yo Suriyada Hizb ut-Tahrir bombaladimi? Yo Afg'onistonda raketalar bilan Hizb ut-Tahrir urdimi? Amerika urdi-yu. Nimaga Amerikani yomonlamaydi, bo'pti. Hizb ut-Tahrir mayli shu Aloviddin Mansur yashayotgan Qora suvda unga yoqmagan ishlari qilgan bo'lishi mumkin. Mayli, qilgandir. Bo'pti, dinga shunaqa zo'r xizmat qiladigan odam ekan. Dinga qarshi narsani ko'rgan yerda aytibdi. Dinga qilyapman shu xizmatni desa, qoralamayman men unga raddiya bildirib. Dinga qilgan xizmati bo'lsa, to'g'ri bo'lsin, xato bo'lsin, baholanadigan ish, ya'ni diniga g'ayrat ko'rsatibdi. Lekin erkakcha ko'rsatsin. Amerika bombalayotganda mana bu badbaxt Amerika shunaqa qilyapti, Rossiya urayotganda Rossiya shunaqa qilyapti, yo o'zi yashayotgan Qirg'iziston davlati musulmonlarni qamayotgan mahalda mana ular musulmonni qamadi desin. Yon boshidagi masjiddagi Rafiq Qorakani terrorist deb otib tashlaganda Aloviddin Mansur chiqib, mana bu islom dushmanlari Rafiq Qorini terrorist deb otdi. Bu terrorist emas edi, men yoshligimdan birga katta bo'lgan ahli ilm, iymonda, islomda mustahkam odam edi deb chiqdimi? Nimaga kofirga qarshi bo'lganda chiqmaydi-da, shu musulmonlarga qarshi bo'lgandaylar shunaqa betutiruv gaplar paydo bo'lib qoladi. Erkaklik ham qisinda endi, olimga qarshi gapirmay boshqa bu deb chiqishadi. Kim bo'lsa ham aytamiz-da. Shunaqa demasin-da, Allohdan qo'rqsin. Shunaqa Allohdan qo'rqmaydiganlarni men hayron bo'ladigan yerim, kofir ochiq kofirlik qilib, ochiq dushmanlik qilib, bombalab, o't qo'yib, xona vayron qilgan yerida iniga kirib ketadi. Gapirmaydi hatto. Lavzida bo'lsa ham gapirib qo'ysa bo'ladi. Masjidida duo qilib shularga haqqiga duo qilib qo'ysa ham bo'ladi. Shu ishni ham qilmaydi. Lekin bir musulmon o'ziga, nafsiga yoqmasa, nafsiga yoqmasa deganim Hizb ut-Tahrirda o'sha boshliqlikni talashganda Aloviddin Mansurga bermay qo'ygan. Buni hamma biladi o'sha yerdagilar. O'sha davrda ahli ilmlari. Shundan keyin dushmanchilik qilgan. Avval Hizb ut-Tahrir kitobini hammaga o'qitib yurgan o'sha yerda Aloviddin Mansur. 10 ta hidoyangdan yaxshi deb mana shogirdlar aytib bersin agar yolg'on bo'lsa. Nafsiga yoqmagani uchun hujum qiladigan odamlarni aytamiz. Nafsoniyatiga qul bo'lgan odamlar deymiz. Tavbani qil deymiz kim bo'lsa ham. Nafsingga emas, diningga hujum qilayotganda chiqqan.
Musulmonlar ini hali qon qashat etganda chiqqan. Musulmonni qamaganda, o'ldirganda yon boshingdagi birodaring, qo'shnilik haqqi ham bor. Terrorist deb rafiqqorni otib yorganda ko'chaga chiqqan. Ey badbaxtlar, bu meni birodarim edi, terrorist emas edi deb. Shunaqa deya olmaganmisan, endi jim o'tirgan deymiz, kim bo'lsa ham. Undan kattaroq bo'lsa ham aytamiz. Diningga zarar berayotganda chiqib aytsang, olimsan. Diningga zarar berayotganda tilingni yutib olib, nafsingga o'zingni, nafsoniyatingga qarshi chiqqanlar bilan kurashib yursang, eng insoniyatni ham bir tubanisan, deymiz. O'shunaqa chiqib gapiradiganlarga. Vaqtimiz ham 2.5 soat bo'libdi. To'xtasak ham bo'ladi endi. Boshqa savollarga inshaalloh keyingi suhbatimizda to'xtalamiz nasib qilsa. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga o'zi rozi bo'ladigan yo'lda g'ayrat ko'rsatadigan qilsin. Dinimizga qarshi chiqqan mahalda bir g'azab kelaylik, nafsoniyatimizga qarshi chiqqan mahalda emas. Bizning nafsoniyatimizga qarshisa mayli qarshi chiqishaversin. Lekin dinimizga qarshi chiqqan mahalda bir g'azabga keladigan, unga qarshi gapiradigan bo'laylik. Umrimizni ham, ilmimizni ham, harakatimizni ham nafsoniyatimiz uchun sarflab oladigan tuban insonlardan bo'lmaylik. Alloh o'zi saqlasin hammalarimizni. Butun dunyodagi shu mazlum bo'lgan, mo'min mo'mina bo'lgan birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi hammalariga ofiyat bersin, o'zi ulardan zulmni ko'tarsin. Islom va musulmonlarni birlashtirib, uni ustida ularga yo'l ko'rsatadiganlarni xoinlarga malay bo'ladigan, zolimni yomonlamasdan mazlum bo'lgan musulmonni yomonlaydigan xor ahvolidan Alloh o'zi chiqarsin. Asli holatiga chiqarsin. Ya'ni do'sti do'st, dushmanni dushman deb taniydigan qilib, do'stiga do'stlik qiladigan, nariga dushmanlarini qo'lini o'pmasdan ularga "Ey sen dushmansan sen" deydigan shijoatni bizga ham bersin, o'sha bugungi kunda o'shnaqa qilib yurganlarga ham bersin. Oxirgi so'rab qoladigan narsamiz butun olamlar Robbisi Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.